Hamda gilam sotadigan eng zo'r do'konga olib boraman sizni, yuring. Ҷон додаракам, дили ҷон додаракам, ҷон додаракам, дили ҷон додаракам, сандуқчаи сими заргарон додаракам, сандуқчаи сими заргарон додаракам. Oyijon, pulimiz qolsa, bitta changyutgicham olaylik. Axir bu gilamlarni qo'lda supurmayman-ku. Jim tur, oldinga tush. Tanlagan gilamlaringiz 10 million so'mga bo'ldi, opajon. Yo'q e, shuncha bo'ldimi? Yetmasa kerakda pulim. Oyijon, bu gilamlar mendan singlimga to'yona. Ha, siz 10 million so'mga gilam xarid qilganingiz uchun o'yinimiz ishtirokchisiga aylandingiz. Qanaqa aksiya, qanaqa o'yin? 23 oktyabrdan 23 noyabrgacha 10 million so'mga gilam xarid qilgan mijozlarimiz o'yinimiz ishtirokchisiga aylanishadi va bosh sovrin 10 million so'm pul miqdori. Bu degani, olgan gilamlaringiz mutlaqo tekinga keladi. Juda yaxshi o'ylabsizlarda, to'ychilar uchun katta yordam bo'lar ekanda. Bundan tashqari, naqd 10 ta qimmatbaho sovg'alarni ham yutib olishlaringiz mumkin. Buni ichiga холодильник, kir yuvish mashinasi hamda televizor ham bor. Singlim, agar mana shu 10 million so'mlik bosh sovrinni biz yutib olsak, xohlagan changyutgichingni olib beraman, eng zo'rini. Idish yuvadigan mashina hammi? Unisini ering olib beradi. Aziz hamshaharlar, O'rgaz gilamlar bazamizning faqatgina bosh filialidan 10% dan 40% gacha chegirmalar amal qiladi. Eslatib o'tamiz, aksiyamiz 23 oktyabrdan 23 noyabrgacha davom etadi. Manzil esa Buxoro shahri, Raymak кольцо dan Samarqand darvozasiga bormasdan yo'l yoqasida. Сандуқчаи сими заргарон додаракам.